2026 yil, o'rtoqlar, o'zimga o'zim va'da berdim, filiallarimizni ko'paytirib, скидка larni ham bang'illatib chiqarib qo'yaman deb. Hozir gapimga javob berish uchun mana shu yerdagi ugilarimizni ko'rasizlarmi? 99 ming so'mga скидка qilib qo'ygan edim, lekin shu narxdan kechamanda 99 ni olib tashlab, mana shu ugilarimizni, 100% Xitoydan kirib keladigan ugilarimizni 69 mingga скидка qilib chiqarib yuboraman, o'rtoqlar. Уже сразу mana gapimga javob beryapman. Bugundan boshladim скидка larni. Ichlari mexli, qalingina, maza qilib kiysa bo'ladigan ugilarimizni bitta rangi, ikkita rangi emas, mana shu yerda turgan hamma rangini скидка qilib yuboraman, o'rtoqlar. Hamma modelini, hamma rangini bemalol скидка da olib ketsanglar bo'ladi 69 ming so'mga. Mana buni qaranglar, mana modeli ham bor, bu modelini qaranglar. Vau, mana bunisi ham вообще zo'r turadi. Oyoqda kiysanglar ham bor, u choklariga ham alohida e'tibor berib qo'yasizlar. Mana bu ranglariga ham, расцветка lari har xil расцветка larda bor. Ha, aytgancha, bu скидка lar o'zi arzon narx qo'ydingiz, viloyatga ham amal qiladimi, pochtadan chiqazib berasizlarmi degan savollar ko'p keladi bizga. Viloyatga ham bu скидка miz amal qiladi, pochtadan ham chiqazib beramiz. Sifatiga gap bo'lishi mumkin emas, 100% Xitoy mahsuloti, o'rtoqlar. Bemalol zakaz qilib, 69 mingga sotib olishga ulguringlar. Ha, sotib ololmaganlar armonda qolib o'tiradi. Xullas, zakazlarni faqatgina Telegram orqali qabul qilamiz. New Choice'ga kelib olib ketsanglar ham bo'ladi. Navigatorda ham, Yandexda ham New Choice deb yozsanglar, chiqib keladi. Sergelida joylashganmiz.